Beshigdan iste'doding bo'lsin ekan. Odamlarning ko'ngli sendan to'lsin ekan. Har kim qo'ldan kelgan ishin qilsin ekan. Qarg'alar kuylashga shaylanmasinlar. Bulbullar zog'larga aylanmasinlar. Qarg'alar kuylashga shaylanmasinlar. Bulbullar zog'larga aylanmasinlar day. Kim xoqon, kim sulton, kim san'at pri, bunda bordir sen bilgan bilmagan siri. To'ylarning 1 kilometr 500 metr ortga qayriling. To'ylarning ozgina qistir tilsiz qarg'alarni kuylatib qo'ydi. Bu holat Hofizni o'ylatib qo'ydi doday. Tilsiz qarg'alarni kuylatib qo'ydi doday. Bu holat hofizlarni o'ylatib qo'ydi doday. Samarqand Urgutdan qaytyapmiz. Bekorchilikdan ko'ra shunaqa qo'shiqlar qo'yib ketyapmiz. Sog' bo'linglar, kuzatib boringlar.